Yolg'on gapirayotgan odam bugungi kunda eng yaxshi odam bo'lib qoldi. Yolg'on gapira olmaydigan odamni ustidan kuladigan bo'lib qoldik. Yolg'on juda ko'p bo'lyapti, birodarlar. Bir-birini aldab ketish juda ko'p bo'lyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rashdi: "Ey Allohning rasuli, ummatingizni ichida sharob ichadiganlari bo'ladimi?" Bo'ladi. Bo'ladi. Jinoyatchilari bo'ladimi? Bo'ladi. Yolg'onchisi deyishdi. Payg'ambarimiz alayhissalom yonboshlagan hollaridan turib o'zlarini haybatlarini to'g'irlab aytdilarki, ummatimning ichida yolg'onchisi bo'lmaydi dedilar. Yevropa, boshqa davlatlarni ko'ringlar-da, nima uchun taraqqiy topyapti? Nima uchun rivojlanyapti? Jamiyatida, birodarlar, yolg'on yo'q. Birovni haqqini urib qolish yo'q. Shuning uchun Alloh taolo dunyosiga baraka beryapti. Hozirgi kunimizdagi atrofimizdagi yolg'onlarni bir ko'ringlar-da, oddiy munosabatlarda musulmon aldagisi kelib qoldi.